Bugun. Dunyo ahli uchun sinovli, insoniyatning matonati, sabru bardoshi cho'qqilarini zabt etayotgan, irodasi charxning o'tkir qayrog'idan o'tayotgan kunlar. Bugun bizga haqiqiy insoniylikni o'rgatmoqda. Bugun bizga shukronalikdan saboq bermoqda. Bugun bizga hayotning qadrini o'rgatmoqda. Bugun bizga haqiqiy qahramonlarni tanishimizga imkon bermoqda. Zamonamiz qahramonlari. Shifokorlar, tibbiyot xodimlari ekanligini, har qanday vaziyatda ichki ishlar idoralari, milliy gvardiya xodimlari, harbiylar, jurnalistlar, blogerlar, davlat va xalq xizmatiga kamarbasta ekanligini bugungi kun bizga anglatdi. Deraza ortidagi xavotirli nigohlarning tubida ertangi yorug' kunlarga yuksak ishonch ufurmoqda. Chunki zamon qahramonlari jasorati qalblarga umid eltmoqda. Televideniya, axborot vositalarining barchasida berilayotgan xabarlarni iloji boricha oila bilan kuzatishga harakat qilamiz. Berilayotgan har bir fikr, berilayotgan xabarlar yoki tuzalib chiqayotgan bemorlar, bularning hammasi xalqni qo'llab-quvvatlashga va bizdagi uyda o'tirgan faqat nabiralarning duosi bilan band bo'lgan bularga bir yanada kuch bag'ishlaydi. Endi postlarda turib, joylarda turib, o'z xizmatini o'tayotganlarga esa kattadan katta shijoat bag'ishlaydi. Hozirgi dunyo hamjamiyatida bo'layotgan voqealarni ko'rib turib, ming bora shukrlar qilamiz. Berilgan cheklovlar, berilgan o'sha tartib-qoidalar, bularni hammasi juda ham to'g'ri qabul qilingan qaror va belgilangan qoidalar. Faqat xalqimiz tomonidan sabr bilan, bardosh bilan o'sha belgilangan vaqtda uyda qolingmi? Uyda qoling, vazifasini bajaring. O'sha belgilangan tartibdagi, belgilangan holatdagi qoidalarga rioya qilishimiz kerak. Bu eng to'g'ri qabul qilingan qarorlar bo'lgani uchun ham xalqimiz qo'llab-quvvatlayapti. Hech bir oila yo'qki, bu noto'g'ri qabul qilingan. Biz uyda o'tirishimiz kerakmi? Yoki bizda u darajada katta vahima yo'q-ku degan har xil holatlar kelib chiqmayapti. O'zbek xalqi prezidentimizni qo'llab-quvvatlayapti. O'zbek xalqi yurtimizdagi tinchlikni, osoyishtalikni, kerak bo'lsa har bir yetgan nonimizni qadriga yetadigan xalq. Sanjar Inog'omov, yo'l patrul xizmati inspektori. Bugun u ham safdoshlari qatori poytaxtimizdagi postlarda xizmat vazifasini bajarmoqda. Kun davomida har bir transport vositasi to'xtatilgandan so'ng bir mashinada 4 ta fuqaro bo'ladigan bo'lsa, 4 ta fuqaroni o'sha nima maqsadda yuribdi, bemaqsad yuribdi, maqsad bilan yuribdimi, shu berilgan tartibda ma'lumotlarga egami, shularni tekshiramiz. Tekshirish davrida shu karantin qoidalariga amal qilib, masofa saqlanadi, baribir hujjatlari baribir qo'l bilan ushlab tekshiriladi. Tunu kun o'z xizmat vazifasini ado etayotgan bu inspektorning ham oilasi, shirindan shakar farzandlari bor. Ikki nafar farzandim bor. Dunyodagi eng bir shirin hidlardan biri bolalarni hidi hisoblanadi. Bag'rimga bosib, to'yib hidlagim keladi ularni ham. Ular sog'inadi, men sog'inaman. Lekin ko'chada mingdan oshiq haydovchilar bilan muloqotda bo'lgandan keyin oilamni, oilam a'zolarini, farzandlarimni xatarga qo'ymaslik maqsadida o'zimni ulardan izolyatsiya qilaman. Nafaqat O'zbekistonimiz, balki butun dunyoda sinovli kunlar. Ichki ishlar xodimlari, tibbiyot xodimlari, milliy gvardiya deymiz. Shunday sohalar borki, ular qolganlarning sog'lig'i uchun, xalqqa sog'lig'i uchun joylarida, postlarida bo'lish kerak. Farzandim kuniga 12 soatlab ishda qolib ketganda ham albatta charchog'ini sezaman, holatini sezaman,
ham ruhiy, ham manaviy charchoq holatida bo'ladi. Ayniqsa farzandlari oldiga otilib chiqqanida 3-4 metrdan to'xta bolam degan so'zlarni aytish har bir otaga ham, har bir onaga ham oson emas. Farzandlarichi, adajonim bugun meni quchoqlamadilar ya. Adajonim bugun ham kech keladilarmi? Qachon tugaydi bu koronavirus degan savollariga bizadagi buvilar javob topib berishimiz kerak. Nima uchun? Chunki yurtimiz, vatanimiz, xalqimiz bizdan shuni kutadi. Biz farzandlarni tarbiyalaganda, voyaga yetganda xalqimizni himoya qiladigan, koriga yaraydigan farzand tarbiyalayapmiz deymiz. Albatta, mana shu qori bo'ladi. Adin, odatda soat nechida keladilar? 12 yoki 1da. Keladilar? Ha. Adinni kutib o'tirasanmi yoki uxlab qolasanmi? Kutib o'tiraman. Kelganlardan keyin nima qilasan? Kelganlardan keyin achomlamayman, uzoqdan turib so'rashaman. Nima uchun achomlamaysan? Chunki hozir karantin, chunki ular xodimlar. Shuning uchun. Demak, ular bilan darhol so'rashib bo'lmaydi? Yo'q, so'rashib bo'lmaydi. Madi jonim juda ham sog'inganman. Ular achomlagim kelyapti juda ham. Murg'ak qalblar, sinovli kunlarimiz tashvishidan yiroq emas ular ham. Jajji Marjonaning qorachiqlarda qalqigan ko'z yoshlar ortida fidoilarning farzandlari qalbidagi sog'inch mujassam. Bugungi kunning o'kinchiyu ertangi kunning umidi bor bu beg'ubor ko'zlarda. Boshiga tushmasin g'am, sadoqatdan kechib bo'ldim, halovatdan kechib bo'ldim, pusta qoldi bugundanam. Na sharaf, na shon uchun, sog'lom har bir inson uchun, farog'atdan kechib bo'ldim, pusta qoldi bugundanam. Vatan uchun qalqon bo'lib, tinchlik uchun posbon bo'lib, to'g'ri yo'lga bosib qadam, pusta qoldi bugundanam. Pusta qolsin mayli dadam, biroq siz ham bering yordam. Siz ularda hikmat olib, yordamingiz uyda qoling. Bugun uyda qolmoqlikni go'daklar ham angladi. Bugungi kun ularga da sabrni o'rgatdi. Xo'jayim kelganlarida yugurib chiqishadi bolalarim. Adajonim keldilar deb. Chiqishib o'sha 3 metr, 4 metr masofa qolganda to'xtashadi. To'xtashib salom berishadi. Shu joyda qotishadi. Boshqa yurishmaydi deydi jonsiga qarab. Ajumlagilari kelishadi. Yaxshilab so'rashib, keyin bolalarimga endi o'zim ham xodimman, meditsina xodim bo'lganim uchun o'rgatganman, masofa saqlash kerak. Yaqinlashishmaydi. Adajonlar bilan uzoqdan so'rashishadi, uzoqdan ko'rishishadi. Xo'jayinim ham ishdan kelib, alohida ovqat yedilar, o'zlarini izolyatsiya qilib, endi ular ham ko'chada ko'p insonlar bilan muloqotda bo'ladilar. O'shaning uchun oilada ehtiyot choralarini ko'rganmiz. Bu narsaga bolalarim ham ko'nikishdi. Hozirgi kunda tushuntirishlar olib borganman. Hamma tushungan bu narsani. Ozgina vaqt sabr qilsak, bu kunlar ham o'tib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sinovli kunlarda xalqqa xizmat qilayotgan fidoilar ortidan onalar, otalar duoda. Ularning o'g'itlari, pandu nasihatlari kuch beradi fidoilar jismiga. Biz qanchalik qo'llab-quvvatlasak, ishlayotgan ichki ishlar xodimi farzandlarimiz, tibbiyot xodimi farzandlarimiz, milliy gvardiya deymizmi, yoki o'sha kam ta'minlanganlarga najot bo'lib, hozir oz bo'lsa-da ko'mak bo'layotgan, oziq-ovqat yetkazib berayotgan, yetkazib beruvchilar, ana qanchadan qancha televideniya orqali kuzatamiz ularni yordamlari, saxovatli kishilarimizning yordamlari. Mana bularga oson bo'ladi. Biz qo'llashimiz kerak. Bizni qo'limizdan keladigani uyda o'tirib olib duo qilishimiz.
oilamiz davrasi keng, ukalarim, kelinlarim, jiyanlarim, onam, farzandlarim. Dunyodagi eng bir yaxshi bir men uchun baxt shu oila davrasida yig'ilib o'tirib, samimiy dasturxon atrofida suhbatlash. Shu narsalarni sog'indim. Dasturxonda lekin o'tirib ovqat yegim kelyapti. Lekin bu mumkin emas. Chunki hozir karantin. Biz o'shani yengishimiz kerak. Va shundan xalos bo'lishimiz kerak. Bu kunlar o'tib ketadi. Hech qanday xavotirlash kerak emas. O'zining huzur halovatidan ko'ra burchini ustun bilganlar asl xalq farzandi. Qasam yodiga sodiq qolganlar bugun qahramon. Xalq esa haqiqiy qahramonlarni unutmaydi.